Toshkent viloyatining Buka tumani aholisi davr talabi bilan hamohang holda zamon taraqqiyotining yutuq va qulayliklaridan bahramand bo'lib, baxtli, farovon yashamoqda. Tuman markazida ekoistirohat bog'i aholining eng sevimli maskanlaridan biriga aylandi. Ushbu istirohat bog'ida dam olish kunlari, yoshlar uchun 5 ta tashabbus yo'nalishlari bo'yicha madaniy tadbirlar o'tkazilib, g'ayrat va shijoatga to'lgan iste'dod egalari aniqlanmoqda. Ularning orasida vatanimiz shonini dunyoga taratgan o'g'lonlarimiz ham bor. Tuman markazidagi ma'naviy ma'rifiy ekobog'da mana shu 5 ta tashabbusning barcha jihatlari qamrab olgan juda ham bir katta bayram tadbiri o'tkazilyapti. Guvoh bo'lyapsiz, mana shu yoshlarimiz o'zlarini, yutuqlarini ko'rgazmasini namoyish qilyapti. Hozir mana shu o'zbek jang san'ati bo'yicha yuqori natijalarga erishgan jahon arenalarida O'zbekiston bayrog'ini yuqorilarga ko'targan yoshlarimizdan birini suhbatga tortamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Nima yutuqlaringizni olib chiqdingiz mana shu ko'rgazmaga? Biz endi ko'rgazmaga mana shu o'zimizning milliy sportimiz o'zbek jang san'ati bo'yicha erishilgan jahon arenalarida o'zimiz qo'lga kiritgan yutuq medal albomlarimizni olib chiqdik ko'rgazmaga. Keling, hozir birma-bir bizga tanishtirib chiqsangiz, qaysi yili olgansiz bu medallarni? Aha. Koreya davlatida jahon chempionatida birinchi o'rin, ilk bor jahon chempionatida mana shu Portugaliya davlatida birinchi bor 56 kilogramda jahon chempioni bo'lganman. Ko'rsating, marhamat, ekranga ko'rsating. Siz tengqurlaringiz ko'rsin buni. Mana marhamat. G'urur bu, iftixor bu, to'g'rimi? To'ppa to'g'ri. Endi yana qaysi chempionatlarda g'olib bo'lgansiz? Mana xuddi shu yilda 2016-yil mana Italiyada Vasco jahon chempionatida birinchi o'rinni qo'lga kiritganman. Yana shu jahon chempionatlariga yo'llanmani qo'lga kiritdim. Mana oxirgi bor 2019-yil Koreya davlatida butun sharq yakka kurashlari festivalida 57 kilogramda birinchi o'rinni qo'lga kiritdim. Bu yog'lar mana meni o'zimni shogirdim. Hozir murabbiylik faoliyatini olib bormoqdaman. Bu G'anijonov Kamronbek, 2 karra O'zbekiston chempioni. Akasi G'anijonov Muzaffar, 1 karra O'zbekiston chempioni va tumanlarda hozircha birinchi o'rinda kelib yuradigan sportchilarimizdan sanaladi. Bular ham demak sizga o'xshab jahon chempionlari bo'lib, mana shu yurtimiz bayrog'ini jahon arenalarida yuqorilarga ko'taradigan bir talantli, iste'dodli yoshlarimizdan biri. Xudo xolisi, hozirda bular 3 yildan beri muntazam sport bilan shug'ullanib keladi. Mashg'ulotlar qanday kechyapti hozir? Yaxshi. Trenerlar qiynamayaptimi? Yo'q. Necha soat mashg'ulot o'tasiz? 2 soat. Haftada 3 marta. Haftada 3 marta. Sizdachi? Men ham. Mashg'ulotlar qanday kechyapti? Yaxshi. Hozirda musobaqalarga tayyorlanmoqdamiz. Qaysi musobaqaga? Hozirda To'ytepada yaqinda bo'lib o'tadigan musobaqaga. Odam sport bilan shug'ullansa, u nafaqat jismoniy, balki ma'naviy ham odam sog'lom bo'ladi. Mana shular xususida ham o'zingizda qandaydir bir sezilganmi? Albatta, bu o'zimdan tashqari har kim odamga men maslahat beraman sport bilan shug'ullanishni. Chunki sport hech qachon odamni yomon tomonga boshlamaydi. Har qanday qiyin vaziyatda ham olib chiqa oladi bu sport odamni. Irodasini toblaydi, hayotga bo'lgan qarashlarini o'zgartiradi, to'g'rimi? Har qanday vaziyatda bu sport odamni kerak bo'lsa 200% darajaga o'zgartira oladi. Irodasini. Chunki bu meni o'zimni boshimdan o'tgan. Har qanday mana jahon arenalarida g'oliblikni qo'lga kiritganingizda birinchi tuyg'u nima kechadi xayolingizda? Buni to'g'risi bu nafaqat sizga, hech kimga buni ta'sirlab bera olmayman. Chunki men o'zim ichimdan o'tadi. Chunki orqangizda O'zbekiston bayrog'i turadi. Hammani uydagilaringiz, hamma tanishlaringiz ishonchi oqlagan bo'lasiz. Vatanimiz turadi. O'tta to'g'risi hech nimani aytib ta'sirlab bera olmaydi odam. Ayniqsa sportchi. Madaniy tadbirlarda sportning futbol, voleybol, tennis bo'yicha musobaqalar o'tkaziladi. Unda tumandagi mavjud mahalla yoshlari bellashib, g'olib bo'lgan jamoalar rag'batlantirilmoqda. Bunday tadbirlar orqali yoshlarning san'at va adabiyotga, kompyuter va robototexnikaga bo'lgan qiziqishi oshmoqda. Eng ahamiyatlisi tadbirlarda tashkil etilgan ko'rgazmalarda bukalik yoshlar o'zlari ixtiro qilgan elektromobil transport vositasi bilan ishtirok etmoqda. Iste'dod bor har kimda, uni ko'rsatish kerak. Avvalo, kushkunni kasb egallash kerak. Bukadagi har bir yosh iste'dodli. Mana shu uchun o'zlarining harakatlarini qilib, o'qib, izlanib, mana shunday chiroyli tadbirlarda, dasturlarda qatnashyaptilar. Ularga omad tilab qolamiz. Mana shu jumladan men o'zi shoiraman. Shu bilan birgalikda jurnalistikaga juda ham qiziqaman. Jurnalistlar ustoz deb bilaman o'zimga.
mana shunday dasturlarni yaratib bergan, ochiq osmon ostidagi mana shunday dasturlar yaratib bergan. Shu bilan birgalikda men hozir Bokedagi tengdoshlarimga, yoshlarga tilak bildirmoqchiman. Baxt rangini ko'rsaydi inson, uni aniq tutib olardi. Yosh arpasini sezsaydi inson, orqasidan otin solardi. Yaxshiyamki baxtning rangi yo'q. U keladi turfa ranglarda. Oqil inson uni ko'radi. Barcha tengdoshlarimga oqillik va donolikni tilab qolgan holda doim omadning qanotida uchsin, orzular olamda yursin, qalblari quvonchga to'lib, ular doim kulib turishsin. Zero ularning do'stlari bizday iste'dodli yoshlar. Biz har kuni mana shu sayilga chiqamiz. Shundan ilhomlanib, men o'zimni she'rimni sizlarga aytib beraman. Vatanim, buloqlar shaffof, so'zimdek qaynoq. Mehringa mushtarak aziz qadirdon, seni sog'inaman hamisha biroq. Jonimga jon bergan onam san vatan. Ko'zimga to'tiyo muqaddas tuproq. Sen shunday mo'tabar dilga qadirdon, olislasam mitt qalbimga titroq. Jonimga jon bergan onam san vatan. Zaturiy universitet talabamiz. Mening ismim Akbar. 2-kursda o'qiyman. Hozirgi paytda Boka shahariga biz alohida rejalangan robototexnika kurslari, shuning uchun bolani zarb etish uchun biz bu yerga elektromobil degan narsa yasalgan. Bu bog'lada elektromobil bolani aynangdek bolani parklarning ichida aylantirishga yaratilgan. Hozirgi paytda Barkamol avlod bilan birgalikda hokimiyat yordami bilan biz kurslar yaratyapmiz, robototexnika kurslari. Bu endi shu hozirgi paytda respublika bo'yicha birinchi marta hokimiyat bilan biz robototexnikani Barkamol avlodga kirishtirib, buni bolalar uchun bepul qilmoqchimiz. Bu degani har birta bola Boka shahrida, Boka tumanida robototexnika qiziqqan bo'lsa, u qolida robototexnika bilim olib, bizga o'xshab shunaqa proyekt yasa oladi. Bundan tashqari shu proyekt bilan kelib bolalarga ko'rsatmoqchimiz. Nima yasasa bo'ladi? Nimaga robototexnika bizga kerak? Shuni orqali qanday qilib katta bo'lganingizda mablag' pul ishlasa bo'ladi. Qanaqa qilib bu orqali sohasida rivojlansa bo'ladi? Nimaga O'zbekistonda hozirgi paytda robototexnika rivojlanmagan? Qanaqa qilib shuni o'zgartirsa bo'ladi? Shu orqali respublika bo'yicha birinchi marta Boka shahardan boshlab, hokimiyat bilan birgalikda shu o'quv kurslarimizni tashkil etdik. Hozirgi paytda Boka shahrida har birta maktabga kirib bizga taqdimot etildi robototexnika kurslar haqida. Qiziqqanlar bola juda ham ko'p. 400 dan soni oshyapti. Hozirgi paytda hokimiyatga yana bitta joy bizga ajratilib, o'sha joyda ham robototexnika o'rgatishga tayyor qilamiz. Mana shu biz hozir harakatlanayotgan mana shu avtomobil. Bu qanaqa avtomobil bu? Bu elektromobil, nomi Enoruj. Turinni studentlarimiz yaratilgan. Bu bizning loyihamiz. Shu loyihamizni moliyalashtirishga harakatlandi. Biz har birta viloyatga shuni yaratilib, sovg'a qilamiz. Yurishi qanaqa buni? Nech kilometrga yuradi bu? Hozirgi paytda modifikatsiya degan narsa bor. Shu siz o'zingiz tanlay olasiz. Skoris, bundan tashqari masofa bosadigan masofa bitta bir marta quvvatlansa bu 40 kilometrgacha yetadi. Bundan tashqari tezligicha 35-40 km/soatiga. Yanaki 8 soat davomida oddiy rozetka orqali zaryadka oladi. Qachondan boshlab mana shu to'garakka qatnashyapsiz? 12 yoshimdan boshlab shu to'garakka qatnashaman. Nima o'rganyapsizlar to'garaklarda? Motorlarni ulashdi, to'klarni ulashdi, robot yasashni o'rganyapmiz. Batareyalarni to'g'ri ulashdi, kulchatorlarni to'g'ri ulashni o'rganyapmiz. Yaxshimisan? Yaxshiroqman. Ha, bu qo'lingdagi zo'r ku bu. Kim yasadi buni? O'zim. Qayerdan yasading buni? Bu ke ixtirosi. Aha. Kardondan yasadik buni. Kardon reduktor. Qayerga to'garakka qatnashasizlarmi biror bir? Robototexnika. Ha. Robototexnikada o'rganamiz shularni. Yana nimalarni o'rganasizlar? Boshqa narsalar, elektrichniy, master klass bo'lmoqchimiz kelajaklarda. O'zing shu sohaga qiziqasanmi? Qiziqaman. Yaxshi, juda ham yaxshi. Kelajakda maqsadlaring bormi bir? Bor. Nima maqsading bor? Shu master klass bo'lish, robot mashinangiz, shu robot yasashlar, mashinalar, kelajakda undan ham zo'rlanib qilamiz hali. Yaxshi, rahmat. Bu tumaniga tashrif buyurdik va kech bo'lganda mana shunday bir aholini bayram kayfiyatidagi eko istirohat bog'ida biz guvoh bo'ldik. Aytingchi, bokaliklarning hayoti har kuni mana shunday nurafshon, mana shunday fayzli, mana shunday bayram kayfiyatida o'tadimi? Avvalambor assalomu alaykum. Endi mana o'zingiz kuni bo'yi tumanimizni aylanib ko'rdinglar. Albatta, tumanimizda mana yoshlar bo'yicha qilinayotgan ishlarga ham guvohi bo'ldingiz. Ayollarimiz bo'yicha ham qilinayotgan ishlar, mana shu hurmatli prezidentimiz 3 ta daftar bo'yicha juda ham o'sha xalqimizni ijtimoiy qiynalgan qatlamiga juda ham yordam berish bo'yicha qattiq topshiriqlar berganlar. Bular bo'yicha tumanimizda bir qator ishlar qilganmiz. Mana bu jumladan mana bu bizning ekobog'imiz o'sha 2019-yil
kelgan tashriflarida shu tashabbuslarimdan tashkil qilingan. Bu bog'da mana ko'rib o'tiribsiz. Juda ham mana pandemiyaning ham ozroq ta'siri bo'ldi. Yoshlarimiz juda ham zerikkan. Qolaversa umuman mana bolajonlarni ko'ryapsiz. Umuman bu yerda hozir ko'rib turganingizdek kayfiyatni juda ham yuqoriligini ko'rib turibsiz. Biz albatta buni mana yaqinda boshlaganmiz. Mana har shanba yakshanba juda katta bir tantana sifatida bir nima qilyapmiz. Bu yerda e'tibor qilgan bo'lsangiz, sport o'yinlarini ham ko'rdingiz. Kurash bo'yicha ham, tasviriy san'at, Undan tashqari kitobxonlikni ham ko'rdingiz. Bu yerda e'tibor qilgan bo'lsangiz, alohida kitobxonamiz bor. Uni ham yonida elektron kitobxona. Bu juda ham zamonaviy. Bu yerda ham Wi-Fi zonalarimiz ishlab turibdi. Har bitta yosh o'quvchi kelib turib, kitobni internetdan skachat qilib olib turib, bemalol mana mana shu joy Nizomiddagi Wi-Fi hududi dedingiz. Wi-Fi zonasi. Men mana shu bayram tadbiri endi bu aholining kayfiyati ham bayram tadbiri hisoblanadi. Kirish bilanoq o'sha 5 ta tashabbusni barchasi qamrab olingan bir madaniy ma'rifiy tadbir desak ham bo'ladi buni. Chunki yuqorida aytdingiz, men sportning 10 dan ortiq turlari bilan bolalarimiz mashg'ulotlar o'tayotganini ko'rdik. Wi-Fi hududlarini hattoki robototexnika shunday ixtirolar bilan band bo'lgan va natija bergan yoshlarni ham ko'rdik. Xuddi mana e'tibor qilgan bo'lsangiz, Turindan talabalari. Talabalarni hozir ko'rib turgan bo'lsangiz, juda ham bir ixtirolari bilan ishtirok etishyapti. Ularga biz o'zimiz tumanimizdan shunaqa nima qildikki, sharoitlar yaratib berdik. Barkamol avlodi maktabimizni qoshida bir chiroyli bir sharoit qilib berganmiz. Hozir yoshlarimiz 70 dan ortiq yoshlarimiz ularga a'zo bo'lib turib o'rgan. Juda ham qiziqish yaxshi. Aynan mana shu 5 ta muhim tashabbusni bitta ko'rib shu informatsion o'sha kompyuter savodxonligi bo'yicha qilinayotgan ishlarni bitta ko'rinishi deb bilaman. Bundan tashqari bu yerda kitobxonligimiz ham juda yaxshi bo'lyapti. Undan tashqari yoshlarimizni san'at, umuman musiqa yo'nalishi bo'yicha ham qolaversa bu yerda har shanba yakshanba kuni mana shu kelib turib bemalol mana imkoniyatlar yaratilgan sharoitlar o'zlari kelib turib aholini mazmunli dam olish uchun sharoitlar yaratilgan. Eng asosiysi o'sha aytilgan 5 ta muhim tashabbusni Bokada dunyoga kelganligini bir isboti deb tushunaman buni. To'g'ri. Dastlab mana shu Boka tumanidagi Bo'ston mahallasida 5 ta tashabbusni tashkil qilish choralari ko'rilgan. Bu butun respublikaga hozirgi kunda o'sha tatbiq etildi va amaliyotda hozir o'zini natijasini bermoqda. Xuddi shunday. Toshkent viloyatini katta yoshlar birlashaylik festivali o'tkazilganda har bitta tumandan zakovat intellektual o'yiniga komanda bordi. Mana o'zimiz ham bokaliklar bilan borib, yoshlar bilan borib, o'sha yerda ishtirok etdik. Albatta, bu juda ham menga taassurot, yuqori taassurot uyg'otdi. Hozir ko'rganingizdek, mana biz o'zimiz tumanimizda 4 ta sektor o'zimiz komandamiz bilan bu yerda bellashdik. Bu dastlabki bizni nimamiz? Ana Xudo xohlasa 30-31 birinchi kunlarga biz yoshlar festivalini Boka tumanidagi ko'rinishi bo'ladi. O'shanda biz asosiy o'sha intellektual zakovat o'yinini davom ettiramiz. Bu yerda e'tibor qilgan bo'lsangiz, ayollarimizda o'sha tikuv sexlarini ishlab yotganligi, qolaversa u yerdagi sport anjomlari bilan jihozlanganligi, bolalarimizni sport bilan shug'ullanib turganligi, umuman u yerdagi yaratilgan sharoitlar ham o'zingiz guvohi bo'ldingiz. Bu yoshlarimiz uchun hammasi. Boka tumanida ochiqni desam, yoshlarning qiziqishlari, yoshlarga motivatsiya berish jarayonlari juda ham o'sha namuna sifatida ham desak mubolag'a bo'lmaydi. Sababi mana men o'zim guvoh bo'ldim. Mana shunday katta xuddi men o'yladim, bugun bir katta yoshlar festivali bo'layaptimi deb mutasaddilardan so'rasam, yo'q, bu yoshlar uchun, aholi uchun yaratilgan qulayliklar deyapti. Xuddi shunday. Bu har shanba, yakshanba kuni biz bu narsani joriy qilganmiz. Boshqa kunlarga ham bemalol sport to'garaklarimiz bu yerda mujassam. Barcha sport 14 ta sport turi bo'yicha bu yerda yoshlarimiz mana shu band bo'lishadi. Kechagi kunduz bu yerda o'sha o'zimizni xavfsizlik nuqtai nazaridan hamma sharoitlar yaratilgan, bu ta'minlangan. Mana mana shu yerda bugungi o'tayotgan madaniy tadbir deymiz endi buni. Sportning futbol, voleybol, basketbol, shaxmat, shashkalar bo'yicha ham bu yerda yoshlarimiz mashg'ulotlarni olib boryapti. Ana bizga ko'rinib turibdi. Aytingchi, bunday tadbirlarning ahamiyati nima deb bilasiz siz? Bu yoshlarga nima beradi? Avvalambor bizni yoshlarimiz mana o'zingiz e'tibor qilyapsiz, qiziqqon. Juda ham bu hozirgi zamon yoshlari bu har bir minutiga, har bir daqiqasiga biz ularni mana shunday tadbirlar bilan, mana shunday bir sportlar bilan ularni band qilishimiz kerak.
ular ham sog'lom bo'ladi. Bugungi kunda yoshlar daftari degan ro'yxatlarimiz bor. Ayollar daftari yuqorida siz aytdingiz, temir daftar ro'yxatlarimiz bor. Mana shu yoshlar daftari bo'yicha bizga ma'lumot bersangiz, qanday ishlar olib borilyapti, samara beryaptimi, natija ko'rsatyaptimi? Tumanimizda o'sha yoshlar daftariga 3223 ta yoshlarimiz qamrab olingan. Shundan 2961 tasi mehnatga layoqatli bo'lib turib, ularni ish bilan ta'minlash kerak bo'lgan. Bugungi kunda biz 1200 ini ish bilan ta'minladik. Bundan tashqari 1358 ta yoshlarimizga 25 sotikdan o'sha prezidentimiz aytganlaridek suvga, o'sha yaqin bo'lgan, sharoit bo'lgan, aholiga uzoq bo'lmagan joylardan yerlar ajratib, ularni hattoki ekishiga urug'idan tortib o'sha texnika xizmatlarigacha biz qo'llab-quvvatladik. Mana bugungi kunda o'zi xudo xolasa bir oy, bir yarim oy ichiga hosil yig'ishtirishadi. Bular yana ikkinchi ekinga harakat qilishyapti. Aholini bandligini ta'minlash, umuman aholini farovonligini ta'minlashni bitta aniq tizimini prezidentimiz yo'lga qo'yganlar tizimini, bu xotin-qizlarimizni, yoshlarimizni kasb-hunarga o'qitish. Shunday. Mana shu masala bo'yicha tumanda qanday ishlar olib borilyapti? Mana shular haqida ham ma'lumot bersangiz. Bizda mana shu xotin-qizlarimizni kasb-hunarga o'qitish bo'yicha bizda alohida o'qitish markazimiz bor. Ayollarimizni bugungi kunda 100 dan ortiq ayollarimizni o'qitib, ularni kasbga yo'naltirdik. Eng qizig'i, haqiqatda uyda ayollarimiz bor, ayrim ayollarimiz uje nima qilmay qolgan. Qanaqadir nimadir ish qilishga ham, hattoki shu nima, boqimandada, boqimanda kayfiyati bor albatta. Yo'q, qolaversa ularga uydan chiqmasdan bola parvarishda bo'lganligi bir qanaqadir ularga yangi bir g'oyalar kelishga bir imkoniyat bermaganmi? Shunaqa deb o'ylayman, lekin albatta o'sha joyga kelgandan keyin taklif, mana masalan, har xilga masalan tikuvchilik yoki pishiriqlar pishirish yoki boshqa yo'nalishlar bo'yicha mana shunaqa o'qitish nimalarimiz bor degandan keyin ularga o'ziga qiziqish paydo bo'lyapti-da. Albatta biz bularni o'qitib, baravar o'sha o'qish jarayonida biz ularga qaysi yo'nalish bo'lsa, o'sha yo'nalish bo'yicha biz hujjatlarni tayyorlab, o'qishni tugatganligi to'g'risida sertifikat bilan birgalikda bankka birdan hujjatni beryapmiz-da va bankdan kreditlar ajratishini ta'minlayapmiz. Bu ham albatta kasbi bo'lgan, hunari bo'lgan o'sha insonlarda xotin-qizlar bo'ladimi, yoshlar bo'ladimi, ularga daromad keladi. Xuddi shunday. To'g'rimi? Sababi o'sha duradgorlik deymizmi, yoki bo'lmasa sartaroshlik, bu hammasi kasb. Yoki bo'lmasa ayollarimiz yuqorida siz juda ham to'g'ri masalani ko'tardingiz. Qandolatchilikka kurslarga o'qitish. Endi nizomdagi ochiq narsam, qandolatchilik haqiqatan natija beradi. Agar mana shu kasbni yaxshilab o'rgansa, atrofdagi do'konlarga ham pishiriq sotish mumkin. Albatta. Bitta pishiriqni agar do'konlardan olsangiz 70-80 ming so'm. Xuddi shunday. Qani bizda ayollarimizga shunaqa eng oson va o'rganishga imkoniyat bo'lgan va ko'p qiyin bo'lmagan ishlardan bittasini bilaman, shu pishiriq pishirishni ham. Bir ayolimiz haqiqatda shu men shunaqa imkoniyatim bor deganda bitta oddiygina pech olib berganimda, o'sha pechni orqasidan tort pishirib, bayram arafalarini o'zida ancha olgan kreditini qoplab qo'ydi va hozirgi kunda yana qo'shimcha pechlar olib, o'ziga yana qo'shimcha ishchilar olyapti. Men hozir yaqinda uni haqiqatdan bir e'tibor berib yurardim, o'sha ayolimizdan so'radimda qanaqa bo'lyapti deb. So'rasam aytyapti, hozir bukani 20 dan ortiq do'konlariga tort pishirib beryapman. Bundan tashqari Piskent tumaniga ham 10 dan ortiq do'konlarga pishirdim. Mana bitta oila juda qiynalgan oila edi. O'sha oila o'zi nimasini tiklab, undan tashqari yana qo'shimcha o'ziga o'sha nima deydi, shogirdlar olib, bugungi kunda shu ularga ham o'zini kasbini o'rgatyapti. Arzimagan bitta e'tiborning orqasidan bitta oilani men misol qilib aytayman. Bunaqa oilalar juda ko'p. Yana bir bor eslatib o'tamiz, bugun Bo'ka tuman hokimi Abbosov Nizomdin aka bo'ldilar. Nizomdin aka, vaqtingizni ayamaganingiz uchun minnatdormiz, chunki hokimlarni ishi juda ham tig'iz bo'ladi. Xush kelibsizlar, tumanimizga doim kelib turinglar. Mana bunday bizning xursandchiliklarimizga sherik bo'linglar. Rahmat.